alhamdulillah vassalotu vassalomu ala rasulilloh assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuhu hammamizga allohni rahmati bo'lsin barokoti bo'lsin bugungi kunimiz juma kunimiz biz o'ylagandan ham ko'ra ziyoda foydali barakotli kunlardan biri bo'lsin ham dunyo ham oxirat kunlarimizga ishlarimizga barakotlik kunlardan biri bo'lsin ilohim suhbatimiz ta'sirli bo'lsin foydali bo'lsin alloh taolo hammamizni bilganlarimizga amal qilishimizni nasib qilsin ilohim qancha bilaylik agar amal bo'lmasa qiyomatda bizni bu bilimlar jahannamga olib kirib ketib qoladi xudo saqlasin shuning uchun bobolarimizi gapi borki olim bo'lma odam bo'l deydi bu nima degani desa din ilmi insonni faqatgina odam qiladi qiyofasini emas amalini qiyofamiz odam bo'lib bo'lgan u qiyofa bizni ishimiz emas bu bu qiyofa ollohni ishi bu bizni ishimiz hayotimizda qiladigan ishlarimizni yomonini qilmaslik yaxshisini qilib o'zimizni o'ngash kundan kunga xatolarimizni o'ngnash to'g'rilash yaxshi ishlarni qilish yomon ishdan uzoqda yurishni arab tilida de taqvo deydi alloh taqvodorni yaxshi ko'radi oqibat taqvodorlarniki ya'ni qiyomat kunidagi barcha yaxshiliklar taqvodorlarga bo'ladi taqvodor bo'lish bu uchun bunaqa uzun chakmon shart emas shu kurtkangizda ham taqvodor bo'lsangiz bo'laveradi shapkangizda ham ana shu telpaginizda ham cho'ntagingizda sigaretangiz bo'lmasa bo'ldi g'iybat qilmasak bo'ldi namozni vaqtida o'qisak bo'ldi zino qilmasak harom ishlarni qilmasak halol ishlarni qilsak yaxshi inson bo'lsak bo'ldi biz arab tilida taqvodor o'zbek tiliga olganda yaxshi odam degani Şuna bölüşümüz gerek. İslam'da maksat şu. Boş kalmasamez. İslam'da daveti şu. İslam'da talebi şu. İslam'da maksadı şu. Allah dinde, bandalarda şun diye bölüşü için nazıl kıyın. Çöp eğitimen din resmiyetçilik emez azlar Şu resmiyetçilik de yok açık gereği. Dinde rasmiyetçilik de yok açık gereği. dunyodagisiniki yo'qotisha qiyin masala chunki rasmiyatchilik uchun rasmga tushdingmi ha tushdim yig'ilish bo'ldi ketdi qog'oz amalchi masalan yig'ilishdagi gap o'sha yerda qolib ketsa u rasmiyatchilik ha pilyus qildimi mani ha bo'ldi maylisdan chiqib ketaversin u rasmiyatchilik i jumaga kelib plyus bo'ldim bo'ldi qaytibch ketmayapsizlar to'g'rimi bu din unaqa narsa emas din bajariladigan narsa amalda bajarilishimiz kerak agar biz amalda dinimizda dinimizdagi narsalarga amalda bu amal qilmaydigan bo'lsak bu din bizni qiyomatda jahannamga olib kirib ketib qoladi shuning uchun amalda bo'lishi kerak shuning uchun ko'p aytamiz akalar eshitganlaringga eshitganimizga bilganlaringga bilganimizga amal qilaylik amal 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 nos chekma dedimi to'xtating nos chekish sigaret chekma dedimi tashing sigaretingizni g'iybat qilma dedimi bo'ldi to'xtatinglar g'iybatni to'xtating tamom to'xtating yolg'on gapirma dedimi bo'ldi yolg'on gapirmang agar yolg'on gapirib o'lib ketsangiz o'lib ketsak nima deymiz bo'ldi tavba kech bo'ladi уjе o'lgandan keyin tavba qilib bo'lmaydi o'lgandan keyin tavba qilib bo'lmaydi o'lgandan keyin ibodat qilib bo'lmaydi o'lgandan keyin gunoh qilib bo'lmaydi hozir mana tirikmiz alhamdulillah xudoga shukur jonimiz tanimizda tirikmiz til gapiryapti allohga shukur eng katta yutug'imiz iymonimiz bor bizni eng katta yutuq shu iymonimiz bori chunki dunyoda iymonsizlar iymonlilarga qaraganda uch barobar ko'p bularni iymonga kirish muammosi bor hali iymon nasib qiladimi biz iymonlimiz alhamdulillah eng katta yutuq shu qolganini qo'ying urilish surilish qiynalish mana hozir xonada o'tirib oyog'im qatib qoldi mana to'g'risini aytsam so'qatib qoldi mas kiymagan ekanman shu yerda o'tirib aytdimda xudoga shu zato machitda suv qotyaptiyu qumorxonada emas to'g'rimi yo fohishaxonada emas alhamdulillah xudoga shukur ko'p kelgan to'y bu bir undoq bir bundoq oyni yarmi qorong'i yarmi yorug' deymizu nima degani bu desa so, o'n besh kun qorong'i o'n besh kun yorug' bo'ladiku qishdaki unaqa bo'lmaydiyu o'nga yigirma bo'lib qoladi sabab kunduzi kam bo'ladi bu degani oy haqidagi gap emas bu bu hayotdagi bir qiynalasan bir rohat qilasan shunaqada endi bir undoq bir bundoq siz so, suv qotyapsizm men ham suv sizni yoqilg'ingizda muammo bormi mani ham yoqilg'imda muammo bor yaqinimda bor oilamda bor joy kelganda doringizga pul yo'q bo'lib qolyapti mani ham joyi kelganda bir yaqinimni jigarimni dorisiga puli bo'lmay qoladi yo o'zimi hammada bo'ladi bir undoq bir bundoq musulmon shu sinovlardan o'tishi bilan musulmon bo'ladi yani internetda gapir chiqishyaptiyu darrovda boshlaydi mulla akalar sabr qil kıl, shukur qil nima nima deylik biz sabr qilma shukur qilma deylikmi shunaq deylikmi hamda de musulmonligimiz qayerda qoladi bizni kim nima qilsa unutmaylik kim nima qilayotgan bo'lsa hammasini spискasi bor javobini beradi agar bizni haqqimiz yeyilayotgan bo'lsa qiyomatga tayyor zahira xursand bo'lmaysizmi tayyor zahira qo'ying lekin hozir masalan mana mana shu yerda sizni mani so'qatib o'tirishim kimga havas soqatyapmiz ham manimcha şey yaxshi xudo xohlasa kimga ki havas yo mani yo sizni besh soat metanni ochirib turishimiz kimga ki havas kim shuni xohlayapti deb o'ylaysiz bu sun'iy deb o'ylaysizmi shuni man xafa bo'lganim qancha kerak bo'lsa jog'ida soqoli bor og'zida bismillosi borlar uyat gaplar bilan internetga chiqyapti shu tema man baddiy jumadiy gaplarim bilan man ochko olmayman hech qayerdan pagon ham olmayman man oylik ham olmayman man agar noto'g'ri gap gapirish kerak bo'lsa shunday salla chakmonim bor xonamni mashinamga solib ketaveraman agar shu mehrobda bitta noto'g'ri gap gapirish kerak bo'lib qolsa gapirmay ketaveraman kerak emas manga una mehrob